Assalomu alaykum, futbol uxlatmantari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Emil Sulsher o'rniga Zidanni ish boshlashga ko'ndirmoqchi. Manchester United klubi rahbariyati bosh murabbiyni o'zgartirish ustida ish olib bormoqda. The Times nashrining yozishicha, klub bosh murabbiy sifatida Ole Gunnar Sulsherning o'rniga Zinedine Zidanni tayinlashni istamoqda. Rahbariyat jamoada Cristiano Ronaldo va Rafael Varanning borligi Zidanni bu taklifga ko'nishida katta ahamiyatga ega deb hisoblamoqda. Avvalroq Zidanning hali murabbiylik faoliyatiga qaytmoqchi emasligi haqida xabar berilgandi. Emil rahbariyati esa fransiyalik mutaxassisni Manchesterga kelishga ko'ndirmoqchi. Eslatib o'tamiz, Zidane Real Madridni ikkinchi bor tark etgandan so'ng ayni damda ishsiz bo'lib turibdi. Ba'zi manbalarning xabariga ko'ra, qizilvestlar bosh murabbiyligiga yana bir asosiy da'vogar sifatida Leicester ustozi Brendan Rodgers aytilmoqda. Eslatib o'tamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Food sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Football sizga omad tilaydi. Barcelona Salzburg hujumchisiga qiziqmoqda. Hujumchi Karim Adeyemi Salzburgni tark etishi mumkin. Sportburning yozishicha, germaniyalik futbolchiga Barcelona qiziqmoqda. Kataloniyaliklarning yangi bosh murabbiy Xaviga 19 yoshli forvardning o'yini yoqadi. Manbaga ko'ra, Karimning agenti avvalroq Barselonaga uchib kelib, klub bilan muzokaralar olib borgan. Ma'lumot uchun, hujumchi bu mavsumda Avstriya chempionatida 13 o'yinda 11 ta gol urdi. Benzema Trezegedan o'zib ketdi. Fransiya terma jamoasi hujumchisi Karim Benzema Jahon chempionatida 2022 saralash bosqichidan o'rin olgan Qozog'istonga qarshi o'yinda 2 gol muallifiga aylandi. Real forvardining milliy jamoa safidagi gollar soni 35 taga yetdi. Ushbu ko'rsatkich bo'yicha David Trezegedan o'zib ketdi. Karim bu borada Fransiya terma jamoasi tarixidagi to'purarlar ro'yxatida 5 o'ringa ko'tarildi. To'purarlar poygasida Thierry Henry yetakchi bo'lib turibdi. 51 ta gol. Ikkinchi pog'onani Olivier Giroud egallab turgan bo'lsa, Antoine Griezmann va Michel Platini kuchli beshlikka kirishgan. Van de Beek qishdayoq Manchester Unitedni tark etmoqchi. Manchester United yarim himoyasi Donny van de Beek tez orada klubini o'zgartirishi mumkin. Yarim himoyachi Manchester Unitedni yaxshi ko'radi, ammo o'yin amaliyoti bilan bog'liq vaziyat o'zgarmasa, futbolchi klubini o'zgartiradi. Bu haqda jurnalist Fabrizio Romano o'z Twitter sahifasida ma'lum qildi. Angliya chempionatining joriy mavsumida Van de Beek 2 uchrashuvda maydonga tushdi. Manchester United Linkerni 10 million funtga sotishga tayyor. Manchester United qishki transferlar onasi yarim himoyachi Jesse Linkerni sotishga tayyor deb xabar beradi The Sun. Manba bergan xabarga ko'ra, qizilvestlar 10 million funt sterling taklif tushsa, 28 yoshli ingliz futbolchisini qo'yib borishga rozi. 2021-22 yilgi mavsumda Linkard Manchester Unitedning 8 o'yinida qatnashib, Bruce Elector daqiqani maydonda o'tkazgan. Uning hisobida 2 gol va 1 golli uzatma bor. Barcelona tarkibni Chelsea futbolchisi bilan kuchaytirmoqchi. Barcelona Chelsea yarim himoyasi Christian Pulisicni o'z safiga qo'shib olishga tayyor deya yozmoqda Sport Es nashri. Manbaning xabar berishicha, Agüero bilan yuzaga kelgan muammo sababli kataloniyaliklar hujumkor futbolchi qidirmoqda. Transfer Market portali amerikalik wingerning narxini 50 million euroga baholamoqda. Barsa Christianni avvaliga ijaraga olmoqchi. Avvalroq Pulisicni Jeromaning yangi murabbiyi Andrey Shevchenko ham o'z jamoasida ko'rmoqchi ekanligi haqida ma'lumotlar paydo bo'lgandi. 2021-22 yilgi mavsumda 23 yoshli yarim himoyachi chempionat dorasida 2 o'yinda maydonga tushib, 1 gol urgan. La Liga prezidenti Fati Mbappedan kuchliroq. La Liga prezidenti Javier Tebas Barcelona hujumchisi Ansu Fati va PSG forvardi Kylian Mbappeni taqqosladi. Bizga Ispaniyadan tashqari ro'y berayotgan voqealarga o'zgacha tus berish yoqadi. Bizda esa Ansu Fati bor.
U jarohatlarga yo'liqdi, ammo vaqt shuni ko'rsatdiki, u Kylian Mbappe'dan aslo kam emas, hattoki undan ustun deydi Tebas. Eslatib bilamiz, Fatih og'ir jarohatdan so'ng safga qaytib, joriy mavsumda 8 o'yinda ishtirok etib, 4 gol muallifiga aylandi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.